Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Dunyoda ko'plab maxfiy tashkilotlar mavjud. Bunday tashkilotlar dunyoda tinchlik bo'lishini ta'minlab turishadi. Bunday tashkilotlar o'z sirlarini oshkor qilmaslik uchun hamma narsaga tayyorlar. Agarda bu joyga kirishga urinsangiz, halok bo'lishingiz aniq. Bugun sizlarning e'tiboringizga kirish mumkin bo'lmagan 7 joy haqida ko'rsatamiz. Bu joylarga ruxsatsiz qadam qo'ysangiz, sizni o'sha zahoti otib tashlashadi. Vatikandagi maxfiy arxiv. Katoliklar cherkovida 150 mingdan ortiq maxfiy hujjatlar saqlanadi. Bu arxivni Shvetsariya gvardiyasi askarlari qo'riqlashadi. Aytishlaricha, arxivdagi hujjatlar orasida tarixda yashab o'tgan barcha papalar haqida ma'lumotlar bor ekan. Iso payg'ambarni o'zi yozib qoldirgan qo'lyozmalar hamda Bibliya kitobining qadimiy nusxalari ham bor deyishmoqda. Bu qo'lyozmalar hech qachon ommaga havola qilinmasligi kerak. Aytishlaricha, bu qo'lyozmalarda cherkov abbadlarining barcha qora ishlari ham yozilgan ekan. Bundan tashqari, bu yerda qadimgi Rim adabiyoti namunalari, Michelangelo chizgan behayo suratlar kabi maxfiy suratlar ham bor deb taxmin qilinadi. Norvegiyaning Spitsbergen orolidagi urug'lar ombori. Kelajakda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan global iqlim muammolarini inobatga olgan holda Norvegiyada avtomatik tarzda ishlay oladigan urug'lar bankini yaratishgan. Bu ombor Norvegiyaning Spitsbergen orolida dengiz sathidan 120 metr balandlikdagi tog'da joylashgan. Bu omborda 250 milliondan ortiq urug'lar bor. Bu bankni yaratishdan asosiy maqsad kelajakda tabiiy ofatlar yoki yadro urushidan keyin insoniyatni kerakli bo'lgan o'simlik hamda sabzavotlar bilan ta'minlashdan iborat. Bu omborga kirish taqiqlanadi. Bu yerga sanoqli olimlargina kira olish huquqiga ega. Bagem oroli yoki nufuzli odamlarni yozgi oromgohi. Bu qimmatbaho klubni haqiqat ekaniga ko'pchilik shubha bilan qaraydi. Bu klub a'zolari qatoriga AQShning eng boy hamda nufuzli odamlari kiradi. Bagem o'rmoni shaxsiy bo'lib, 11 kvadrat kilometr joyni egallagan. U Shimoliy Kaliforniyada joylashgan. Bu yerga har yili yer kurrasi taqdirini hal qila oladigan odamlar kelishadi. Aytishlaricha, Bagem o'rmonchasi AQShdagi siyosiy hamda hukumat bitimlarini imzolanishiga katta hissa qo'shgan. Bu oromgoh o'rmon o'rtasida joylashgan. Bu yerda kishilar atrofdan uzilgan holda maroqli dam olishlari uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Oromgohdagi sun'iy orol o'rtasida 12 metrlik ukki haykali o'rnatilgan. Bu haykal oldida har yili dam oluvchilar sirli ibodat marosimini ham o'tkazadilar. Bu marosimda insonni qurbon qiladigan sahna ham bor. Bu yerga kirmoqchi bo'lgan beyona insonlarni o'sha zahoti otib tashlashadi. 51-chi hudud. AQShning maxfiy harbiy bazasi Nevada yaqinida Los-Anjelesdan 133 km uzoqlikda joylashgan. Baza juda ham maxfiy holda ish olib boradi. Uning atrofi ogohlantiruvchi belgilar bilan o'ralgan. Butun atrofga kameralar hamda qo'riqchilar o'rnatilgan. Bu baza ustidan hatto samolyotlar ham uchib o'tishi taqiqlangan. Bazada nimalar bo'lishi haqida aniq faktlar yo'q. Taxminlarga ko'ra, bu yerda zamonaviy uchish apparatlarini sinovdan o'tkazishadi. Ayrim kuzatuvchilar esa bu yerda o'zga sayyoraliklar ustida ilmiy ishlar olib boriladi deb aytishmoqda. Bu hududga ruxsatsiz kirishga uringan har qanday inson o'ldiriladi. Gavayidagi Niihau oroli. Bu kichkina, juda ham chiroyli orol. Bu yer dam olish uchun juda qulay, lekin dunyodagi kirish mushkul bo'lgan hududlar qatoriga kiradi. Bu orol Robinzonlar oilasiga tegishli. Ular bu orolni 1863 yilda Gavay qirolidan sotib olishgan. Bu orolda mahalliy aholi vakillari istiqomat qilishadi. Ular soliqlar ham to'lashmaydi, tashqi dunyo bilan umuman aloqa ham qilishmaydi. Orolda yashovchilar atrof go'zalligidan xohlaganicha bahramand bo'lishlari mumkin, lekin ular uchun ham taqiqlangan joylar mavjud. Orolga kirish faqat taklifnoma orqali amalga oshiriladi. Orolda yashovchi inson yoki Robinzonlardan biri rasman taklif qilsagina orolga kirishingiz mumkin bo'ladi. Agarda taklifnomangiz bo'lmasa, havodan turib, suvda yoki suv ostidan turib orol yaqinini ko'zdan kechira olasiz xolos. Coca-Cola maxfiy ombori.
Bu eng qattiq qo'riqlanadigan hududlardan biri hisoblanadi. Bu yerda bir yoki ikki juft qog'ozdagi yozuvlar saqlanadi. Bu qog'ozda Coca-Cola ichimligini maxfiy retsepti yozilgan. Kompaniyadagi faqat 2 kishigina bu retseptdan xabardor. Faqat ulargina arxivga kira oladi. Boshqa insonlarning kirishi qat'iyan taqiqlangan. Bu ikkala kishi bir samolyotga o'tirishi ham taqiqlangan. Bitta mashinada ham harakatlanmaydilar. Bir joyda ham uchrashishmaydi. Ularni har doim qo'riqlab yurishadi. Bularning hammasi ular bir vaqtning o'zida halok bo'lmasliklarini ta'minlaydi. Bordi-yu shunday bo'lsa, ana o'shandagina Coca-Cola retsepti saqlanadigan arxivga boshqa bir kishini kirishiga ruxsat beriladi. Google ma'lumotlar markazi. Juda qisqa fursat ichida Google internetdagi eng yirik kompaniyaga aylana oldi. U millionlab insonlar ma'lumotlarini qayta ishlaydi. Bundan tashqari, ko'plab davlatlarning maxfiy ma'lumotlari ham Google orqali o'tadi. Ular siz kimsiz, qayerda yashab, nima ishlar qilishingizgacha biladi. Shuning uchun ham Google eng qattiq qo'riqlanadigan obyektlar qatoriga kiradi. Bu yerni qo'riqlash uchun eng zamonaviy texnologiyalar jalb qilinadi. Tushungan bo'lsangiz, Google kompaniyasiga kirishni umuman iloji yo'q. Shu bilan yakun yasaymiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.